ஆசை ஆறும் அசிங்க வைத்திய ஆறும் மிஹ்னத் மினிஷி ஆறும் யஷ்னைகி பார்த்த ஜாரமே மிஹ்னத் மினிஷி ஆறும் யஷ்னைகி பார்த்த ஜாரமே Sokulra küldü sana Yüzden biri bu sana Sokulra küldü sana Ağzımda şu tarafı Külümde yolu var Ağzımda şu tarafı Külümde yolu var Doktor şu denar içi de Eskiler gayrı Yok ya Birinci mi kapladın? Ay kuzan içi de Uchrashuvni biz sizlar bilan qilyapmiz. Chunki hozir har kuni kechqurun sportchilarni ko'rsam, har kuni fermerlarni o'sha ayollarga bugungi terimchilarga yaratilayotgan sharoitni hisobga olib monitoring qilganimda mana shu sizlar hozir faoliyat terimda bo'layotgan mana shu fermerlarimiz nisbatan yuqoriroq o'rinda.